2023 yil ochiq byudjetda 1,5 mingtadan ortiq ovoz to'plagan, lekin g'olib topilmagan loyihalar tahlillari asosida jihozlash bilan bog'liq loyihalar amalga oshirish xarajatlariga 2024 yil davlat byudjeti loyihasida mablag'larni ko'zda tutishi. Ya'ni bu yil sizlar bilan 1,5 mingtadan ochiq ovoz olganlar 2024 yilga byudjetdan moliyalashtiriladi degan narsani kiritishgan. Agar bu qonunchilikda ne kadar deputatlarimiz tomonidan tasdiqlanib qoladigan bo'lsa, xudo xohlasa 2024 yil bo'ladi aspalilar. 1,5 mingtadan ko'p ovoz to'plagan mahallalarga yuborilar tezda bu xabarda. Zo'r xabar bu.